Siz har kuni qo'lingizga oladigan bu oddiy buyum aslida asrlar silsilasini bosib o'tgan haqiqiy san'at asari ekanligini bilarmidingiz? Hammasi 14-asrda qadimgi Xitoydan boshlangan. Dastlab ular biz ko'rib turgan choynaklardek emas, balki sharob idishlarga o'xshash bo'lgan. O'sha paytlarda odamlar choylarni choynakda emas, balki katta qozonlarda qaynatishgan. Vaqt o'tishi bilan shakllar o'zgardi, nafis chinni va moviy naqshlar paydo bo'ldi. Inson fantaziyasi cheksiz. Ba'zi choynaklar tabiat ko'rinishi, ba'zilari esa kutilmagan shaklda namoyon bo'ladi. Hatto dunyoda shunday choynaklar ham borki, ularning qiymati $3 million baholangan. O'sha choynakning sirtida 160 ta olmos va 388 ta yoqut bilan bezatilgan. Markazida 6 karatli yirik yoqut joylashgan. Bu boylik va nafosat ramzidir. Bizning xonadonimizda choynaklar nafaqat idish, balki oilaviy iliqlik va mehmondorchilik timsolidir. Otaxonlarimizning bir piyola choy ustidagi duolari har birimizning xonadonimizga baraka olib keladi. Unutmang, choyning achchig'i turib chiqadi.